keyingi misolga o'tamiz demak o'nli kasrlar f guruh oltiyu bir misol bilan tanishamiz agar eslagan bo'lsangiz boshlang'ich tushunchalar mavsusida ham shunga o'xshash misol ko'rib o'tgan edik u yerda mana bunday vergunlar yo'q edi ya'ni butun sonlar edi demak e'tibor qilamiz uch butun yigirma birni biz ikki butun yigirma bir plyus bir ko'rinishida yozsak va uni besh butun to'qson beshga ko'paytirib qavsni ochib chiqsak mahrajga o'xshash qism hosil bo'ladi shuni oxirigacha qilib ko'rsak misol qanday tuzilganligini bilib olishimiz mumkin demak biz qilgan ishimiz mana bu uch butun yigirma birni ikki butun yigirma bir plyus bir ko'rinishida yozib oldik maqsad qavsni ochganda bu 5 butun 95 ga bu ham ko'paytiriladi bu ham ko'paytiriladi demak 2.21 ko'paytirilgan 5.95 butun to'qson birni ko'paytirsak +5.95 besh minus to'rt taqsim 2.21 ko'paytirilgan 5.95 butun to'qson besh plyus bir butun ellik bir demak ikki butun besh butun to'qson beshga ko'paytirib yozamiz Ko'paytma sini yozamiz lekin hisoblamay turamiz besh butun to'qson beshdan payqagan bo'lsangiz to'rt butun qirq to'rtni ayirganda bir butun ellik chiqadi ya'ni mahrajdagi ifodani o'ziga kelib qoldi mahrajdagi ifodani boshqacha ko'rinishi ekan surati buni hisob kitob qilganda bilib oldik demak bir xil ifodalarni bo'lganda bir javob chiqadi qisqarib ketadi desak ham bo'ladi demak bizning javobimiz a javob bo'lar ekan